Hamid, tur, chiqib qo'yding. Hamid. Hamid. Tug'ilgan kuningizga mana ozgina qoldi. Boshim qotyapti. Nima sovg'a qilishni bilmayapman. O'shanga o'zingizdan so'rab qo'ya qoling. Nima sovg'a qilsam ekan? Tug'ilgan kunimga shunaqa narsa sovg'a qilingki, ko'rib vau, dedim. Даю привет Таджикистану, Узбекистану, Дагестану. Хотите встану и передам привет я Казахстану, Туркменистану, Пакистану. Я не устану, Афганистану, родному Хаястану. Я не остановлюсь, когда устану, когда с постели встану. One on the rims. It is. You fucking fat cunt. Arkadaşımız ne yapıyor? Ne yapıyor? No, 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 no. Gel gülüm gınca.
Vay be. Vay. Ten more back. You are